Assalomu alaykum. Sog' salomat yuribmisizlar? Omon sog'lar. Yana bizlar ham ishga yo'l oldik, Xudo xohlasa. Bismillah. Uydagi tashvishlarni sal chetga surib, yana ishga yo'l oldik. Har bir xonadonda, har bir oilada hamisha tinchlik bo'lsin ilohim. Og'zibirchiligimizni bersin, bir-birimizga mehr oqibat kuchaysin inshaalloh. Bizlar bilan birga bo'ling, поддержка qilinglar, kommentariy yozinglar. Спасибо, дорогие друзья, за внимание.